assalomu alaykum men baratib jasur jizzax axborot texnika institutida faoliyat yuritaman html tilini o'rganishni davom ettiramiz bugungi darsimiz formalar mavzusida bo'ladi ya'ni forma bu hshtmlda hujjat orqali to'ldirilgan ma'lumotlarni ma'lumotlar bazasiga saqlash yoki o'zingiz haqingizdagi ma'lumotlarni bazaga yuborish kabi ma'lumotlarni qoldirish kabi masalalar yuzasidan aynan forma orqali amalga oshiriladi formaning asosiy tegi bu form tegi bo'lib bu uning demak asosiy uh, maxsus atributlari mavjud ya'ni asosiy uchta atributi bu ya'ni action atributi forma uh, formadagi ma'lumotlarni qayerga yuborilish ko'rsatiladi uh, metod atributida esa bu demak formadagi ma'lumotlar qanday usulda yuborilishi kerakligi ko'rsatiladi bunda ikkita metod mavjud post va get metodlari uh, post metodi orqali yuborilayotgan ma'lumotlar yashirin maxfiy ravishda yuboriladi va sakkiz megabaytgacha bo'lishi mumkin standart sozlamalarda get metodida esa ikki megabaytgacha ma'lumotlar yuborishimiz mumkin unda ham demak ma'lumotlar oshkor ravishda yuboriladi ya'ni ochiq ravishda yuboriladi va uchinchi asosiy atributlardan biri bu type ya'ni jo'natiladigan jö forma ma'lumotlarning qanday usulda kodlashtirilganligini bildiradi ho'p demak amaliy ishga o'tadigan bo'lsak demak hop sahifa ochib oldik va sahifamizni asosiy html kodlarni hosil qilib olamiz va mazimizga mos ravishda forma deb nomlab olamiz hop formaning asosiy tegi bu demak forum tegi ekan <coughs> form sahifasi tagini ochib oldik endi yuqorida aytib o'tgan actionni tanlab olamiz ya'ni qayerga yubormoqchimiz biz qudrat abdurahimovning ma'lumotlaridan elektron darslardan foydalanayotganimiz uchun o'sha dastur nuqta uz saytiga yuboryapmiz degan ma'lumot qoldiryapmiz va metodni yozib qo'yamiz bu yerga metod hop metodimiz hozircha demak ma'lumotlarimiz oshkor ravishda yuborilyapti ya'ni get metodida yuboryapmiz deb hisoblay qolamiz ho'p endi ma'lumotlarni o'sha xotiraga kiritish uchun input tegidan foydalanamiz mana bu yerda input tegi keltirilgan va input tegidan foydalangan paytimizda name xususiyatiga nom berishimiz kerak bo'ladi va shu bilan ma'lumotlar ustida amallar bajarilganda shu nom orqali amalga oshiriladi va toifasini berishimiz kerak buni hozir amalga oshiramiz demak input ya'ni kiritilayotgan ma'lumotlar type ya'ni qanaqa toifada bermoqchimiz yani birinchi kiritilayotgan ma'lumotimiz tekst toifasida bo'lsin ya'ni matnli ma'lumotlar kiritmoqchimiz va bizga ko'rinadigan qismi saze orqali beriladi ya'ni bizga hozircha demak o'nta belgi ko'rinadigan holatda bo'lsin va ma'lumotlarning maksimal uzunligini berib qo'yishimiz mumkin buning uchun demak mak lans atributidan foydalanamiz xo'p deylik yigirmata belgidan iborat ma'lumotlarni kiritmoqchimiz bu yerda ismingiz ya'ni biz biron bir ismni kiritish uchun demak yigirmata belgidan iborat ko'pi bilan demak bu de yerda yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi bu narsa nima uchun kerak degan savol tug'iladi chunki uzunligini bermasak standart o'zining sozlamalarida qanday bo'lsa o'shanday oladi bu narsa xotira hajmini oshib ketishiga olib keladi qanchalik xotiramiz katta bo'lib ketavergan sari bu ma'lumotlar bazasining sekin ishlashiga olib olib keladi hop name xususiyatini ham berib qo'yamiz chunki biz o'sha ma'lumot ustida turli xil vazifalarni bajarmoqchi bo'lsak shu name orqali namga kiritilgan nom orqali ustida amallar bajarishimiz mumkin demak ism va familiya ko'rinishida nom berdik va shu narsani ishga tushirib ko'ramiz hop yangi sayttadan chiqarish uchun bri tegini ham ishlatib ketaylik shu yerda chunki bitta satrda bo'lsa demak tartibsiz bo'lib qolishi mumkin soxranit qildik va dasturni ishga tushirib ko'ramiz demak forma sahifamiz demak ismingiz va familiyangiz ikkita alohida satrlardan chiqdi ho'p bu yerda demak bu yerda sayzni agar kattalashtiradigan bo'lsak nima hosil bo'ladi mana bu yerda tekshirib ko'rib olamiz man mana ko'rib turganingizdek bu yerda ketadigan ma'lumotlarda ko'rinishi ozgina kattalashishi mumkin va max len orqali deylik beshni berib qo'yadigan bo'lsak bu, bu ko'pi bilan demak beshta element ketish kerakligini bildiradi соxrani olamiz va soхраnit qilib f beshni bosib ma'lumotlarni qayta kiritib ko'ramiz bir ikki uch to'rt besh mana a demak beshdan so'ng umuman hech qanday ma'lumot kiritib bo'lmayapti bu yerga tushunarli ho'p endi yangi toifani beramiz hozircha biz faqat matnli toifadan foydalandik demak parol toifasi bor bu parollarni kiritish uchun ishlatiladi bu toifamiz password deb nomlanadi ya'ni parol inglizcha nom bilan pasvorthop bu yerda ham name xususiyati bor ya'ni o'sha paroldan ma'lumotlar bazasida yoki okay, dasturda veb dasturlashda qayerdadir foydalanayotgan bo'lsak shu nom bilan ishlatishimizga to'g'ri keladi ya'ni parol Xo'p, size xususiyatini ham berib qo'yishimiz mumkin max length xususiyatini berib qo'yishimiz mumkin bu yerda va buni ham demak ishlatib o'tamiz bu yerda saxranit qilib Xo'p, F5. mana demak parol xususiyati de de bu yerda faqat yozilayotgan ma'lumotlarimiz ko'rinmas holatda yoziladi demak nuqtalar shaklida bo'lar ekan tushunarli endi keyingi toifamiz bu radio toifasi mana bu yerda ko'rishimiz mumkin ya'ni radio toifasida biz faqat berilgan xususiyatlardan birini tanlashga to'g'ri keladi ya'ni albatta bittasini tanlashimiz majbur bo'lamiz bu toifani ham ko'rib o'tamiz deylik pastki satrga tushirib yuboramiz buni ham Demak, br teg orqali va jinsingiz degan xususiyatni qo'yaylik input ya'ni kiritmoqchimiz Type orqali Ға, radio radio xususiyati va bu yerda biz va ba, xohlasak boshlang'ich qiymatlarni ham berib qo'yishimiz mumkin mana demak value atribut orqali boshlang'ich qiymatlarni berib ketishimiz mumkin bo'ladi xo'p nomni berib olamiz demak name name orqali nomni berdik xo'p bundan oldin tanlayotgan xususiyatimizni berib qo'yishimiz mumkin va value orqali qiymatni ham berib qo'yamiz xuddi shu narsani yana bir marta hmm, ikkinchi ayol uchun ham berib qo'yishimiz kerak bo'ladi ho'p ayol va o'zgartiramiz bu yerda ham saxrani qolamiz ishlatib ko'ramiz demak qanaqa hodisa yuz berar ekan narsani ko'rib tekshirib olamiz olamizf besh mana demak erkak ayol demak biro ikkalasidan birini tanlashga to'g'ri keladi bu yerda ikkalasi bir vaqtda tanlanmaydi mana demak yana bitta joyini o'zgartirib qo'yishimiz mumkin ya'ni boshlang'ich qiymat berib qo'yishimiz mumkin bu yerda har doim o'sha bittasini tanlashga to'g'ri keladigan qilib doimiy ravishda bittasi tanlanadigan qilib qo'yishimiz mumkin biz tanlamasak ham ya'ni buning uchun chekket xususiyatidan foydalanamiz chekket bu avtomatik o'sha tanlangan hisoblanadi va o'zimiz keyinchalik o'zgartirishimiz mumkin mana yani demak chekket xususiyati orqali berib qo'ydik xo'sh bu yerda biz nimanidir ortiqcha narsani tushunarli mana bu qatorni pastki qatorga tushirib yuboramiz shunda tushunarli bo'ladi biz ozgina tushunarsiz holatga ho'p сохраnitь qilib oldik mana bu yerda brauzerni yopamiz yopamiz va demak qayta ishga tushirsak biz erkak toifasi o'sha jinsi avtomatik ravishda tanlangan bo'lar ekan bu yerda xo'sh ishga tushdi dasturimiz brauzerimiz ishga tushdi demak mana avtomatik erkak xususiyati tanlangan yani holatda bo'ladi bu yerda de. tushunarli demak bu o'zimiz xohlasak o'zgartirib qo'yishimiz mumkin va shu yerda yana bir narsaga e'tibor berib ketamiz bu yerda name xususiyatlari ikkalasi ham bir xil bo'lishi kerak agar mana bu bilan ikkalasi boshqa boshqa nomlar bo'lib qolsa demak mana jinsi va ikkinchisi jins рanqilib qolamiz shunday holatda bo'lsa qanaqadir xatolik bo'ladi olamiz mana ikkalasi ham belgilangan holatda bo'lib qoladi ya'ni nom, uh, nomlar bir xil bo'lmasligi kerak e, bir xil bo'lishi kerak tushunarli xan qolamiz bu yerda ho'p keyingi toifamiz bu chekket chek boks toifamiz bu chekboks toifamiz esa bir vaqt o'zida bir nechtasini tanlash xususiyati bor Xo'p, so, buni ham demak tekshirib olamiz mana bu yerda qaysi tilni bilasiz degan yana degan nom bilan berib olaylik yangi satrga o'tkazib oldik tilni xo'sh qaysi tilni bilasiz bilasiz ikki nuqta hop demak qaysi tilni bilasiz degam toifamizni kiritib olamiz input toifa chekketchekket hop kechirasizlar chek boks name xususiyati va boshlanish qiymatlarini berib qo'yishimiz kerak bo'ladi bu yerda chekboks va nom xo'p nomimiz ingliz bo'lsin inngliz va qiymatimiz ham xuddi shunday ingliz bo'ladi ingliz tushunarli endi xuddi o'sha ingliz tilini yozib qo'yamiz bu yerga iningliz xuddi shu narsani yana qayta takrorlab olamiz va rusga o'zgartirib qo'yamiz rus boshlang'ich qiymati ham rus nomi ham demak hammasi bir vaqtda rus ho'p hozircha bu yerda ham chekketni ishlatishimiz mumkin chekket bu avtomatik demak tanlangan hisoblanadi biz o'shani belgilamasak ham o'zi avtomatik tanlangan holatda turadi va buni yana tekshirib olamiz mana bu joyni tilga o'zgartirib olaylik сохранить name xususiyat bir xil bo'la qolsa сохranit qilamiz va ishlatib ko'ramiz mana demak ingliz rus xohlaganingizni belgilashingiz mumkin va xohlasak chekketni qo'yib avtomatik belgilangan holatda ham belgilab olishimiz mumkin bo'ladi Mana bu bunday qilib mana сохранить f 5 brauzerni qaytalanishga tushiradigan bo'lsak avtomatik belgilangan holatda hosil bo'ladi ho'p keyingi o'rganadigan xususiyatlarimiz demak bu hiddin toifasi bu yashirin ma'lumotlarni yuborish uchun ishlatiladigan toifa ekan va submit bilan rezetni ko'rib o'tsak demak ho mana ingliz tili avtomatik belgilangan holatda chiqdi demak brauzerni qayta yuklagan paytimizda ho'p submit bilan reset xususiyatlarini ko'rib o'tamiz yangi satrga tushirib olamiz input type submit ya'ni ma'lumotlarni yani ma'lumotlarni jo'natish xususiyati buni ichiga qanaqa ko'rinishda yozishni boshlang'ich qiymatini berib qo'yishimiz mumkin yuborish Xo'p, که این کسی هم خودشونده ای این بود تایپ حضرش ریزید بر باشن قیمت حضرش دیگه hop соxraniт qilamiz va tekshirib ko'ramiz demak yuborish ma'lumotlarni tozalash ho'p yozib ko'ramiz tozalash mana ishlayapti yuborishga bossam mana bu biz yuborayotgan dastur.uz nuqta uz saytiga yubormoqchi bo'lyapmiz va shu saytiga internet ishlashi kerak bo'ladi buning uchun ho'p shu bilan demak oxirgi ikkita xususiyatimiz qoldi bu teksteriya ma'lumotlarni kiritish ya'ni izoh qoldirishimiz mumkin bo'ladi bu bilan va oxirgisi selektni ham ishlatishimiz mumkin bo'ladi ya'ni ma'lumotlarni tanlash xususiyatini olishimiz mumkin bo'ladi bularni ham ishlatib bula, ko'ramiz demak teksteriya orqali asosiy tegi bu va name orqali nom saqlab olamiz rows orqali demak ustunlar soni cols orqali esa satrlardagi belgilar sonini sa berib o'tishimiz mumkin bo'ladi buni ham ishlatib ko'ramiz hop teksteriya hop name xususiyatiga yozamiz nom name. name xabar xabar ho'p ustunlar soni deylik 5 ta bo'lsin va satrlar soni xo'p 20 ta bo'lib qolsin va kerak bo'lsa mana bu yerga boshlanish xabarni ham yozib qo'yishimiz mumkin xabar kiriting xabar kiriting degan so'zni yozib qo'yamiz bu matnimizda matnimizda avtomatik ravishda chiqib turadi shunday holat. Xo'p. mana demak xabar kiriting degan matnimiz avtomatik chiqib turibdi mana shu yerga demak mana buni o'chirib tashlab xabarni kiritib ketaverishimiz mumkin bo'ladi bu yerda ho'p tushunarli deb bo'lsak, avtomatik dastlabki holatga qaytib qoladi va oxirgi xususiyatimiz toifamiz bu formning demak select toifasi hisoblanadi bu selektimiz unda bir nechtasini mana bunday qilib tanlash imkoniyatini beradi ho'p demak buni ham ishlatib ko'rishimiz mumkin yangi satrdan o'tkazib olamiz va input type ya yeah, input emas endi to'g'ridan to'g'ri selektni berib ketib ketaverishimiz mumkin bo'ladi bu yerda select xususiyatidan select selektnin ham demak bir xilcha de, ko'rinishlari mavjud bu yerda select ning o'zini beradigan bo'lsak mana bu holatda ko'rinishda chiqadi agar Mul, multiplay beradigan bo'lsak ochiqcha ko'rinishda ham qiymatlarni berib сайзni berib nechta sat ustun ketishini o'zimiz ko'rsatib o'tishimiz mumkin bo'ladi ho'p hozircha oddiy holatni ishlatib qo'yamiz bu yerda name manzil ya'ni yashash manzilini ko'rsatmoqchimiz bu yerda va option xususiyatiga manzillarda qiymatlarini berib qo'yishimiz mumkin bo'ladi option qiymati qiymati demak jizzaxga teng bu yerda ham demak jizzaxni ko'rsatib qo'yishimiz mumkin hop xuddi shu tartibda qolganlarni ham davom ettirishimiz kerak bo'ladi Xo'p. demak nusxa olamiz va nusxani qo'yamiz. Demak, samarqand Xo'p, nusxa oldik nusxani qo'ydik bu yerga soxrani qila oldik Select tepaga tortib qo'yamiz va hozircha shuning o'zi yetarli tekshirib ko'ramiz mana jizzax samarqand xohlaganingizni tanlab ketaverishingiz mumkin bo'ladi oldiga demak manzil deb matn kiritib qo'yishimiz mumkin f сохrant qildikmana demak manzil jizzax samarqand va hokazo shtatarda ko'rinishimiz mumkin demak bugungi darsimiz shundan iborat forumningdeak asosiy xususiyatlarini o'rganib chiqdikdemak e'tiboringiz uchun rahmat